Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Ayni vaqtda Chiroqchi tumani hokimi Nodir Erkayev Mening yurtim telekanalining Qashqadaryodagi maxsus muxbirlari Qolib Amirov bilan birgalikda tumanning O'zbekiston mahallasidagi mavjud muammolarni manzilli o'rganmoqda. Aholi e'tiroziga sabab bo'layotgan ichki yo'llarni ta'mirlash, elektr ta'minotini yaxshilash, ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan masalalar joyiga chiqib o'rganilmoqda. Yangi hokimsiz, yoshsiz, to'lmadim buni. Yoshsiz, o'zimiz eldi odamisiz. Shuning uchun dotib sizga boryapmiz. Mana aytdingizmi hokimga? Hokim dasturga kiritdi. Hozirgina sabr qiling. Ayting. Men hozir mana yo'l qurilish keladi. Nima uchun siz aytdingizki, bir kreditlar berish kerak deb. Keyin ikkinchi marta bordingiz ham, kreditlar yaxshi kreditlar maqsad edi. To'g'rimi? Men sizga aytdim. Men hammasini nazorat qilib o'gira olmayman. Mana meni yordamchim bor. Yordamchingiz, hokim mana buni aytdi. Mana shu topshiriq hali bajarilmadi deb turmoq qo'ysangiz, men bo'yan chaqiraman yo'l qurilishni. Bu noinsof. Nima uchun sen mani qilmadingiz? Uni qilmadilar. Bosh. Hokim qoni gapiga yo'qda. Yo'l bo'ladi. Yo'l bo'ladi. Mana yuzi ko'z. Mana tashabbusni byudjet degan tizimdim, yaxshi bir tizim joriy etdim. Tashabbus mana shu yo'l qilish kerak deb loyiha ketdi. Shu mahallada kim mana shu loyihaga ko'proq ovoz beradigan bo'lsa, ko'proq ovoz yetganga o'sha mablag' ajratib beriladi. Siz aytingizlar, mana shu mahallaga 50 ta stolba kerak. Shuni biz ovozga qo'yamiz deb kiritingizlar, sizga tushuntirib beradi, mana hokim yordamchi tushuntirib beradi, qanaqa qilish kerak. Ertaga sizga bir oy ichida loyihada ovoz berib yutib olasiz. Mana shu yerda hammasi tekis qilib, simlari bilan tekis qilib sizga mana shu stolbalarni qilib beradi. Biz nimani transformatorni qilib beraylik, biz yo'lni qilib beraylik, a nimani stolbani tashabbus uchun yutib olamiz. Birgalikda qilmaydigan bo'lsak hal bo'lmaydi o'g'ilim. Mana shu yerda chiroyli qilib oilaviy bir borib baliqni ushlab qizirda, baliqni o'zi ushlab tutadigan qilib bir shuni qiling shu yerda. Doim menga ertaga boring, ya bugun kechib ber. Boring kelib o'tirib kechki paytga borasiz. Allah parvardigari olam. Mana shu mamlakatimizning podshosi adolatli podsho bo'lib, Umari Odilday adolatli bo'lib, xalq parvar, vatan parvar. Mana shu haj aylab keldi, hajda qilgan, Ka'batullada qilgan tilaklarini, payg'ambarimizning ravzalarida turib tilagan tilaklarini, elimizning haqqiga, vatanimizning haqqiga qilgan tilaklarini Alloh taolo o'zi ijobat qilsin. Xudoya xudovandikar mana shu mamlakatimiz gurkirab yashnasin, izn bersin Allohim, o'zi ko'mak bersin. Adolatni bor joyda Alloh taolo o'zi shu yerda barakat beradi Alloh parvardigar. Podshomiz qo'llab-quvvatlab doimo sog'-salomat bo'lsin. Elning, xalqning parvarishi uchun chovib yuribdi, tinmay. Ilohim kuch-quvvat ato etsin. Shu kishilarni qatorida ko'makdosh bo'lib, shu kishilarga yordam berib sizlarga ham kuch-g'ayrat ato etsin Alloh parvardigar.
Dağılım Allah yor bir küller madatkar bu versin sizlere. Allah ekber. Hay aman bulun. Hay. Kudanı panayga aman bulun. Rahmet. Tersemek. Tersemek.